Assalomu alaykum. Bozordagi tayyor ishlarimizni qisqacha обзор qilib o'tamiz. High-tech fasonimiz 4.30 ga 2.30. Uchta katta-katta tumbuchka, bitta MDF dan stoli. Xo'sh, kichikroq razmer so'raganlarga teddy materialda 2.30 ga 3.30 bo'ladi. Yana молочный rangimiz ham bor mana tayyoridan. Orqasida ochroq serisidan bor. Bunda ham xuddi shunaqa 3 ta tumbuchka 4.30 ga 2.30, 2.75 ga 90 lik MDF li stoli bilan. Yana ham ochroq молочныйimiz. Oshxonalar uchun ozgina kichkinaroq 2.30 ga 3.30. Tugmali fasonimiz va 2 metrga 3 metrlik korishnoy ishlarimizdan bor tayyorlari. 3 ta tumbuchkasi 90 ga 180 lik stoli bilan komplekt. Bonusiga bitta yostiqchasi bilan.